Mana navbatdagi video обзор imiz: konditsioner, холодильник, морозильник lar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Xo'p, nechi puldan ekan bular narxi, холодильник larni? Холодильник lar narxi bu yerda juda serob. 1,5 milliondan tortib, eng qimmati 6 million. 6 million so'mgacha. 6 million eng katta LG'lar. Inverter. Kattalar, 6 million so'mga. Yangi выпуска lar. Ha, bular yangi выпуска. Ha, yangi выпуска. Mana ichlarini ko'rib turibsizlar, mana yangi holatda, zo'r. Bular ishlaganmi, ishlamaganmi? Ishlagan. Ishlagan, ozroq ishlagan. 20 to'rt. Yili Mana 24. bu sal ko'proq ishlagan, bu 5 million so'm. 5 million so'mdan aka. LG bilan. LG mana zo'r. Videotexnika bo'yicha LG eng yaxshisi LG. Xo'p, mana kirmoshnalar qanchadan? Kirmoshnalar 2 milliondan. Bular hammasi 2 million so'mdanmi? Yo'q, har xil. Mana masalan, 2 million so'm, Beko 1,5 million so'm, mana LG 2 million so'm, Avalon 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Konditsionerlarchi? Konditsionerlar eng arzoni 1,5 milliondan tortib, 24lik, 9likdan tortib, 36lik, 48, 60. Bu kattalar nechilik bular? 24. Nechi pul bular? Buni narxi 4 million. 4 million so'm. Artelliki. Hop, o'rnatib berish xizmati Obora bormi? Xizmat ish alohida bo'ladi. Alohida bo'ladi. Ha, mana invertor degan nechi pul? Elektr HSL 3 million so'm. 3 million so'mdan. Mana морозильник lar qanchadan? Морозильник lar 2,5 million so'm, 3 million so'm. Bo'ldi mana. Qancha bo'lib turamiz? Qaydasiz, tog'a? Farg'ona, Yozyovon. Farg'ona, Yozyovon. Yozyovon. Instagramda Siz bilan TVni kuzating. Vitrinalarimiz bor, suvniki eng arzoni 3,5 million, eng qimmat 4,5. 4,5 million, 3,5 million har xil. Nimada? Instagramda Siz bilan TV. Hop, mana shular nechi puldan ekan bular? Qaysi? O'shalar mana o'zi 3 milliondan. 3 million so'mdan. 3 million so'mdan. 3 million, 2,5 million so'm. Qanaqangi бытовой texnika kerak bo'lsa, mana shu akaga Telegramimiz bor. Telefon raqami nechi? 91lik 91lik 343 15 55. 343. Murojaat qilsa, Telegram orqali tashlab ham beraveramiz. Bo'ldi, mana kelaverasizlar. Namangan shahar, Yashil dehqon bozorida mana Artel do'koni. Hamma narsa bor. Бытовой texnika nima kerak bo'ladigan bo'lsa, холодильник deysizlarmi, морозильник, konditsioner, hammasidan bor, kirmoshnagacha. Bemalol do'konga kelaverasizlar. Do'konda assortiment juda ham ko'p.